Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. San'at olamida yana bir oilaga dars ketdi. Qodirxon seriali bilan mashhur bo'lgan aktrisa Marjona turmush o'rtog'i Tohir Sadiy bilan ajrashmoqda. Marjona ajrashayotganini o'zida Instagram sahifasida muxlislariga bildirib o'tgan. Hattoki ajrashayotgani haqida post ham joyladi va turmush o'rtog'ini atviska qildi. Marjona eri bilan ajrashayotganligini ma'lum qilgan bo'lsa-da, ammo turmush o'rtog'ining farzandi bilan tushgan suratlarini hali xomon o'zida saqlab qolgan. Lekin Marjonaning turmush o'rtog'i Tohir Sadiy o'zining Instagram sahifasiga hattoki Marjona bilan tushgan suratlari, videolari va farzandining suratlarigacha o'chirib yubordi. Marjonaga o'zining muxlislari turmush o'rtog'ingiz bilan ajrashmang degan bo'lsa-da, Marjona bu yo'lidan hali hamon qaytgani yo'q. Nima bo'lgan taqdirda ham har bir insonga, har bir ayolga baxt tilab qolamiz.